Bu hayotda shunday insonlar borki, ular o'zini hammadan ustun qo'yadiganlar. Ular odam ajratuvchilar. Ular kimligini unutib qo'yuvchilar. Ular insonlarni hurmatini va qadrini bilmaydiganlar. Ular o'z boyligi va davlatiga ishonuvchilar. Ular faqatgina o'z nafsini o'ylovchilar. Ular tili va dili bilan insonlarga azor beruvchilar. Ular bu boylik, davlat, mansab kim tomonidan berilganini va qanday qilib saqlanib turganini ham his etmaydilar. Kelasiz-a? Oyjon o'lgan kunlar edi. Qo'y go'shtdan osh pishirib qo'yaman. Bo'lib, xo'p, ko'ramiz. Qubur oshingni. Shu osh nog'ayingiz bilan bo'lib, ko'cha-ko'yda yurib, oilangizga ham e'tibor bermay qo'ydingiz. U nima deganing? Bilasan-ku, mening ishlarim o'tirishda hal bo'ladi. Ha, o'tirish bo'lgandan keyin 5ta 5ta olaman-da. E? Sizga biron-bir ko'p xol bo'lmasin deyman, qo'rqaman. Ey, nafasingiz qiyin, hech narsa qilmaydi. Menga balo ham urmaydi. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Esalomon borib keling. Bolam, ehtiyot bo'lgin. Oyjon? Bo, bolam. Bugun dadam vohlik keladi. Ovqatimiz ham shirin chiqadi. Shirin chiqadi, bolam. Bunaqa. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Telefon nomeringizni yozib qo'ying.
bola bilan mazza qilib o'tirdik. Yana ichib keldingizmi? Bunaqa yurishlaringizni sal kamaytiring. Biz oilangizni, farzandingizni o'ylaymiz-da. Menga qara u. Senga o'z nima yetishmaydi-a? Qorning to'q, usting but bo'lsa, undan tashqari mana bunaqa dang'ilama uyda yashasang, nima xohlaysanlar o'zi mendan? Sharoitda nolidgan joyim yo'q. Yeganim oldinda, yemaganim orqada, lekin sizga bir narsa bo'lsa, nima degan odam bo'lamiz? Qo'ni qo'shnilar nima deydi? Bizni ham endi o'ylang. Nimalar deyapsan, a? Menga hech narsa bo'lmaydi. Meni Zokirboy deyishadi. Tushundingmi? O'sha aytayotgan qo'ni qo'shnilaringchi meni ko'rsa, to'r bukilib salom berishadi. Buni hammasichi mendagi boylikning orqasidan. Shuning uchun hurmat qilishadi. O'g'ling qani o'zi? Chaqir. Abdurahim. Sekin. Voy sekiro. Sizni kutib-kutib hozir uxladi. Darsini qildi, namozini o'qidi. O'g'ling o'qib olim bo'larmidi yoki namoz o'qib eshon bo'larmidi? Astag'firloh deng, dadasi unaqa demay. Astag'firloh deng. Boylik, obro', e'tibor bu baxt degani emas-ku. Bo'ldi, ko'p gapirma, yig'ishtir. Boshimni xotirma. Xonzoda. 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 Qayerda yuribsan-e? Choy tayyorlayotdim. Pulimni sen oldingmi? Qanaqa pul? Ko'rganim yo'q. Ichida ko'p pul bor edi, kamayib qopti. Qachon qarama, so'ramasdan arzimagan pulni olganing olgan. Undan ko'ra so'ra, beraman o'sha pulni. Nimaga xohlasang ishlat. Adasi, siz noto'g'ri o'ylayapsiz. Menga pul kerak bo'lsa, o'zingizdan so'rayman-ku. Nima? Meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Bu uyda sen bilan Abdurahimdan boshqa hech kim bo'lmasa. Abdurahimga til tekkizmang. O'g'lingiz bu ishlarni qilmaydi. O'ylab gapiryapsizmi? Adasi, to'xting. Hozir ko'ramiz. To'xting.
Vafot etgan payt men 12 yoshda edim. Rahmatli buvim menga bir ishni qilib yurishimni tayinlab vasiyat qilgan edilar. Men har doim ertalab turib, bomdod namozini o'qiyman. Buvim va buvam haqqiga duo qilaman. Alloh ularni o'z rahmatiga olsin. Keyin otamning haqlariga duo qilaman. Alloh dadamni bilib bilmay qilgan va qilayotgan gunohlarini o'zing kechir. Mana bugun ham yana o'zimning har kunga qilayotgan to'g'ri yoki noto'g'ri ishimni qildim. Namozimni o'qib bo'lib, dadamning xonasiga kirdim. Dadam chiroyli uyquda uxlab yotgan edilar. Oldilariga kelib, ustlarini yopib qo'ydim. Men dadamni qanday inson bo'lishidan qat'iy nazar baribir yaxshi ko'raman. Chunki u meni otam. Dadam yaxshi insonlar. Shundan so'ng men har kunga qiladigan ishimni qildim va stol ustidagi dadamning karmonini ochib, uning ichidan yana pul oldim. Meni qilayotgan ishlarimni Alloh o'zi kechirsin deb pulni olib asta-sekinlik bilan ko'chaga chiqdim va mahallamiz yaqinida joylashgan novoyxonaga bordim. Nonvoy amakimdan yana 12 ta non oldim. Nonvoy akam otamning haqlariga duo qildilar. Keyin shu nonlarni mahallamizdagi kambag'al qo'shnilarga birin-ketin tarqatib chiqishni boshladim. Har bir uyga kirganimda mana shu nonlarni dadam berib yubordilar deb aytdim. Alloh o'zi har balodan asrasin. Boyligi bundan da ziyoda bo'lsin deb duo qilishardi. Buvimni Alloh rahmatiga olsin. Menga shu ishni vasiyat qilib ketgan edilar. Ey, butun olamlar Parvardigori, Robbim Alloh, o'zing barcha narsaga qodir egam, o'zing meni bilib bilmay qilayotgan gunohlarimni kechirgin. Otamni o'zing hidoyat yo'liga boshlagin. Qilayotgan xatolarini o'zing kechirgin. Yo Robbim. Men shunchalik baxil inson bo'ldimmi? Qo'shnilarim salom bersa, ular mendan nimanidir umid qilyapti deb o'ylabman. Ayolimga ham bekordan bekor do'q bo'lib saqlabman. Axir hamma yutuqlarim ortida rahmatli onamni, farzandimni xayri ihsoni, ayolimni duolari turgan ekan. Men ojiz, adashgan bandangni o'zing kechir. Dada. Dada. Bola jonim.
Bolam. Dada. Bu meni aybim. Meni kechir. Xo'p. Xo'p. Lekin bir narsani bilib qo'y. Yaxshilik yo'lida qilingan o'g'rilik baribir o'g'rilik hisoblanadi. Tushundingmi? Shuni unutma. Bu yo'lga endi savobni birga qilamiz. Xo'p. Canım. Beni kuzumla açtın. Sen bilen fakirlanaman bolam. Rahmat senge. Bolam. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Mana ko'rasan. Alloh o'ziga behisob shukrlar bo'lsin. Baxtli oilamni o'zingiz asrang. Farzand bu Alloh tomonidan berilgan bebaho ne'mat. Ko'pchiligimiz farzandlarimiz hali bu yosh. Bularni aqli nimaga yetardi deb o'ylaymiz. Va ularga ularning qalbidagi so'zlariga ahamiyat ham bermaymiz. Lekin ular biz o'ylaganchalik emas. Ularning pok tili ota-onaga bo'lgan qalb muhabbati, ularning sof niyatlari va shu farzandlarimizning duolari mustajobdir.